Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Aka, qayerdan? Pastdarg'om rayon. Samarqand, Pastdarg'omdansiz. Samarqand, Pastdarg'om rayon. Prinsip ma'qul bo'ldimi? Ma'qul, juda zo'r. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? To'q, zo'r. Necha pulga qilib berdim obunachilarga qiziq. Bu 10,5 million hammasi ichida. Hamma narsasi ichida. Hammasi ichida. Sifatigachi, sifatiga. Sifati zo'r, tekshirib ko'rib, dokumentlari bilan hammasi topshirib ko'rib oldik. O'zingizga ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Xudoga shukr. Ha, obunachilar, klientlarga nima tavsiya berasizmi? Beraman, beraman, обязательно beraman. Juda zo'r. Mana. Bolasiga ina bola. 2 oy oldin jiyaningiz olgandi, to'g'rimi? 2 oy oldin jiyanim olgan edi. Ishlatdi, ko'rdi. Keyin bizlarga tavsiya qildi. Bizlar kelib ko'zimizdan ko'rib, mana aka 4 kunda izlardi ichida hamma 4 kun ichida hammasini qilib, dokumentlarni qilib, закон qilib taqib berdi. Ha, mana 1.30 ga 2.30 taqlab berdik. Mana ichkari tomonlari, kiyim kechak, qo'y mol yuklasangiz ham bo'laveradi. 15 lik Lasetti balon, ha, nima mashina bilan запаска si bir xil. Mana taglari amortizator ресор bo'ladi. Швеллер da yasalgan. 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradi. Mana 1 tonna 600 lik zamoklar, добавочный zanjirlar qilib berganmiz. Tentlari, mana tentlar tepasidan turadigan, tepa tegis chiroyli bo'lib turadi. Adres Samarqand, Jomboy. Kimga shunaqa прицеп kerak bo'lsa, bir мост li, ikki мост li tayyor прицеп imiz bor наличие da. Заказ asosidan ham taqlab beramiz. Mana bir мост прицеп imiz topshirdik. Lasetti avtomobilga запаска lar tushadigan qilib. Aka, ma'qulmi? Ma'qul. Narx-navodan ko'nglingiz to'qmi? To'q. Obunachilarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Mayli, aka, yaxshi kunlarga ishlasak. Kelsin, muanaka joyi aniq. Jomboy. Katta trassa. Katta trassani yo'l ustida ekan. Mana. Rahmat, usta bola sizlarga. Rahmat, sog' bo'ling.